Xo'sh, menga mavzu berilganida yosh marketologlarning 5 ta xatosi deb, kimdan yoki simboli ishidan xato qidirishni yomon ko'raman o'zi. Chunki sal o'zgartirishga qaror qildim. Yosh marketologlarga 5 ta maslahatim degan mavzuga. Birinchisi, hamma narsani bilaman deb o'ylamang. Men o'z tajribamda kelib chiqqan holda gapiraman. Juda ko'p intervyu o'tkazganman ish qidirib kelganlar orasida. Kelishadi, marketolog bo'laman. Xo'p, qanaqa tajriba bormi? 3 oy ishlaman, yurganman. Xo'p. Ikkita uchta kreativ chiqarganman agentstvada. Xo'p. Mayli, marketolog bo'lmoqchisiz. Keyin oddiy savol bersam, kimjit. Shunga iltimos, birinchidan bu soha, marketing soha juda dinamik soha. Kim bilan ishlaydi marketing? Kim uchun? Odamlar uchun. Odamlar o'zi o'zgaruvchi. Bugun biz razvivati qilamiz, biz ulg'ayamiz, biz boshqa sharoitda yashaymiz. Hamma narsa влияет, чунки биз ўзгарамиз. Бизни потребностларимиз, дунё қарашларимиз. Бозор ўзи ҳам ўзгаради. Чунки маркетинг, бугунги маркетинг эртанги маркетингдан фарқланади. Пандемияни ўзи маркетингда жуда кўп, маркетингга жуда кўпта влияние қилдида, ўзгаришлар кириб борди. Chunki bugun nimadir to'g'ri bo'lsa, bugun nimadir yaxshi ish bergan bo'lsa, bu ertaga to'g'ri bo'ladi degani emas. Har doim izlash kerak, har doim yana ham yaxshiroq, yana ham ko'proq bilim, yana ham chuqurroq bilimni qidirish kerak. I marketing juda katta soha. Faqat reklama, faqat SMM degani emas, juda ko'p narsalar ichiga kiradi. Shunga har bitta hatto bir направление bo'yicha tajribangiz bo'lmasa, men o'ylaymanki, marketolog deyishga hali vaqtli. Men 6-7 yildan beri marketing sohasida ishlayman, lekin hali ham marketologsiz deganda qanaqadir xijolat bo'laman, chunki hali ham o'zim lichna o'tgan bosqichlarim ham o'tmagan bosqichlarim bor. Keyingi shu birinchi maslahatimdan keyingi maslahat juda bog'liq. Bu постоянное rivojlanish, постоянное совершенствование deyiladi. То есть o'zingizni bor bilimingizni ham постоянно yana ham yaxshilash kerak. Chunki aytganimdek dunyo o'zgaruvchan, bozor o'zgaruvchan, auditoriya ham o'zgaruvchan. Shunga iltimos, kitob o'qinglar, YouTube webinarlar ko'ringlar, mana shunaqa konferensiyalarda qatnashinglar, specialistlar bilan ko'proq gaplashinglar. Qanaqa bo'lsa ham, qanaqa qulay bo'lsa ham, постоянно o'zingizni bilimingizni yana ham to'ldirib, yana ham rivojlantirishga harakat qilmasangiz, xuddi raqobatchi bozordagi orqada qolib ketasizlar. Keyingi maslahatim endi 15 minutga gap bitaysiz. Izlanishdan to'xtamang. Bu yerda men именно research haqida gapiraman, marketing isledovanie. Nimagadir aynan yoshlar isledovanie qilishga erinishadi. Balkim qaysidir kompaniyalar o'zi byudjet yoki vaqt ajratmaydi, rahbariyat tushunmaydi. Balki o'zlari erinishadimi yoki tezroq kreativ qanaqadir g'oya etapga o'taman deyishadi-da. No, isledovanie yo'q. Kelishadi mana shu shunaqa qilaylik. Nimaga? Zo'r bilan ishlaydi. Nimaga ishlaydi? Nimaga asoslanib shunaqa deb o'ylaysiz? Degan savollarga o'zi javob topisha olmaydi. Yo'q, men ishonaman, ishlaydi. Bu javob emas. Professional javob emas. Professional marketolog obязательно isledovaniyadan o'tkazgan holda nimadir
ideya, g'oya chiqarish kerak. Nimaga? Aytib o'tirganingiz 7P da, 7ta P bo'ladimi? Hatto bu 4ta P'larni yozib chiqib, auditoriya chuqur bilib, gaplashib ko'rib, insightlar topib, qanaqa bo'lsa ham ko'proq analitik, isledovatelskiy informatsiyani ga asoslangan g'oya bersa, shuncha rezultat ham to'g'ri bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Keyingi slayd ko'rsa bo'ladi. Chunki research qilishga erinmanglar, chunki rezultatlar qancha yaxshi bo'lsa, to есть qancha researchda yaxshi bo'lsa, izlanish shuncha rezultat ham yaxshi bo'ladi. G'oyalaringizni asoslang. Ko'p shohir akaga aytdilar, har kim yoki Malik aka, bizda hamma marketolog, rahbariyatdan boshlab hammadan. Xuddi shunaqa man o'zim ham duch kelaman shunaqa situatsiyalarga. Tushuntirish berish qiyin rahbariyatga, shu men research qilib, danlarni yig'ib, informatsiyani to'g'ri taxlab berib, byudjetlar, prognozlar hammasini to'g'ri nima qilgan bo'lsam, ba'zan ular tushunishmaydi yoki byudjet ajratish kesi kelmaydi. Но это hamma nafaqat qilmaydi. Если аргументация deyiladi, rahbariyatga to'g'ri tushuntirib bersa, batafsil, mana shu bizani auditoriyamiz, o'rganib chiqdim, shunaqa insightlar topdim, shunaqa og'riqda bo'l bor ekan, bu og'riqni yechish uchun shunaqa g'oya, shunaqa rishenyasi bor, bu rishenya shuncha pul bizaga byudjet talab qiladi, shuncha ishlatsak bu bizaga 20% условно savdoni ko'tarib beradi. Ko'proq ishlatsak, yana ham ko'proq savdoni ko'tarib beradi. Shuncha vaqt bo'lsa, rezultat bunaqa bo'ladi. Yana ham uzaytirsak, itakdan. То есть конкретно ideyani asoslab berib, g'oyani argumentatsiya qilib bergan bersangiz, birinchidan bu professional podxod, ikkinchidan siz g'oyangizni tushunish uchun почти гарантия desa bo'ladi. Ha, bu g'oya просто g'oya emas ekan, talabdirman shunda qilgim kelyapti degan narsa emas ekan, значит, izlanish qilingan, chuqur o'rganilgan, bu prognoz ham bor, rezultat ham o'shanga yarasha yaqin bo'lishi kerak. Shunga iltimos, o'zingizlarni просто креатив, o'zi ko'plab творческий odamlar, да, to'g'ri, ijodkor da. Kreativga kuchli bo'ladi, lekin ularda именно точный, raqamli nimasi, informatsiya tasvirlab berish qiynalishadi. Bu именно marketing xuddi shohruhga aytganlaridek, это псевдонаука, bu raqam bilan ijod. Men uchun marketing bu raqam bilan ijod. Faqat ijod emas, faqat raqamlar emas, deb. Просто креатив не продает деген фраза бар. Креатив болса сатмейді. Креатив на основе информации данных, то есть маалыматка асосланган креатив мана оша эффективно оша иш бере деген креатив сатланады. Вот. Энди 5-чи ахырги маслахатым. Добрый язык. Это, наверное, моя личная боль. Вот да, именно грамматика, как это я помахчиман. Абсус, ки, манучон. Джуликов коммуникацион информация, да, нормально, да, ман, хаток, топ, мама. Узбек, это я что, мимо, топ, чем хаин. Но русский, да, это английский, да, это ужас. Узму я, где-то, ман. Chunki men hisoblaymanki, любой коммуникация, kichkina slogandan boshlab katta matngacha bu sizni yuzingiz. Bu sizni yuzingiz yoki brendingiz yuzi. Va ikkinchidan, bu behurmatsizlik sizni auditoriya, sizni iste'molchingizga behurmatsizlik. Xuddi bo'laveradi degandek отношениеda. Siz hurmat qilmasangiz, ular ham sizni brendingizni, sizni produktingizni hurmat qilmaydi.
Поэтому шунга мен жуда мухим деп хисоблайман. Грамматикага этибор бериш. Холасыз 25 та адамга көрсөтөйм. Чүнки сиз өзүңүз жазып, өзүм билемей, өзүңүз жазып уже көрмөй калас көп нерсени. Текшертерин, биттасыга, киттасыга, үчтасыга дизайнер иштеди, текст бериш битти, кин дизайнер чыгып бергенден кийин ошол жерден ката болушу мүмкүн. Перепроверяйте эрмастан, лекин ахырда чыгарганыңызда действительно хаммасы туура yozilgan без ошибок болсо, мана şu иш жакшы туура деп саналат. Более того, например, вот манда болгонде, битте бренд болган. Умуман биринчидан тонок болот дейлади. Өзүнө коммуникацияда канака тонда гаплашы. Худда махалледа кочинский деп сленг болот, да, шунака мада коммуникация жүрүшү адесе мында. Мен үчүн, ну, гаалатты болдум. Сансыраш, калешмале, шунака деп. Хоп, дедим ки, а немеге сиз менге сөз берсиз? Силер жаштар менен иштейсиздер, мен ошондо сервис чопарларын ирозат болдум. Силер менге жаштар менен иштейсиздер, мага сизлисиздер. Биз обязательно сизлейбиз коммуникацияда. Ассаламу алейкум, все такое. Мен хисоблайман ки, брендлер, особенно крупные, катта брендлер, нафакат өзүнө, да, өзүнө көрсөтөт, өзүнө мүчөзлүгү, отношениясын да көрсөтөт. Ва культураны ям шакендандырат. Да? Культура как? Маданият, да? То есть, масана я хозырки яшлай шунака канакадыр сленгле өргөнгөн болсо, өргөнгөн болсо ям, улага пулей болсо ям, ularni biza katta brendni rivojlantirishimiz kerak. Qanaqa to'g'ri madaniyatga, yaxshi madaniyatga o'rgatishimiz kerak deb hisoblayman. Chunki ko'p shunaqa кейслар bo'lgan. Подсознательно очень грамматически ошибка, bari odamlar shu to'g'ri deb esida qoladi. И наоборот, to'g'ri yozsanglar, o'sha ham подсознательно to'g'ri gapda, да, to'g'ri nimada shaklida qoladi esida. И ўша муомила нималар ҳам шу ман ҳисобламанки одамни маданиятига, шу воспитаниясига келажагига ҳам таъсир қилади. Чунки особенно крупный катта брендлар шу нарса коммуникацияда чунки внимательный бўлиш керак деб ҳисобламан. Бонусни маслаҳат кейинги. Давайдан даже не маслаҳат, ҳаммаси сизнинг қолингизда. Чунки балки ҳозир маркетологмасиз, балки уже ёш маркетологсиз. Кейинги сафар 4-5-чи шунақа конференциямызда уже тажрибали маркетолог болуп кетиңиз, Худо хоҳласа. Ҳаммаси силарнинг қолингизда. Қанча ҳаракат қилсангиз, қанча шуни действительно хоҳласангиз, масалан, просто мен ўзи маркетингда ёки даже экономический факультетни ҳам бітирмаганман. Мен токымачылык институтун бүтүргөнмүн. Умуман башка соха. Лекин Ахмат Медибаев эски рахбарым башында айткан, маркетолог болуп туулады. Башында ишенмедим, маркетолог болуп туулады адам. Ишенмедим эмнеге? Бул ям органса болады, окуса болады. Мен көп курстардан өткөнмүн, кийин, конечно, көп китептер жана всё такое окуганмын. Lekin keyinchalik действительно bildim, odamni ichida qanaqadir xuddi chizmaga yoki musiqaga talant bo'ladi-ku, уже заложенный tug'ma. Xuddi shunaqa marketingda ham shunaqa narsa bor ekan. Chunki bilsanglar, odamni miyasi ikkita har xil nimaga bo'lingan, ratsionalniy chastda, ratsional va творческая, да, иррациональная. Вот. Шуны айтганымда, маркетинг бу рақам билан ижод бўлса, шуни бирга бир хил ишлатиш ҳаммага ҳам берилмаган экан. Қийин нарса, йўқ, фақат ўша жобга берилиб кетади одам, йўқ, сондаги, математикага берилиб кетади. Шунга билсанглар, если сиз сезсангиз, что маркетинг сизнинг соҳангиз, себеп хохлаб ишлагиз келса, қўрқмаңлар, тажрибадан
Kerak bo'lsa bepul ish oldinglar, ishlab ko'ringlar. O'rganinglar, harakat qilinglar. Hammasi sizlarning o'zingizlarni qo'lingizda demoqchi edim. Rahmat.